Assalamu alaykum rahmatullah va barakotuh. Terlashlik xususida suhbatimiz ketayotgandi, yana davom ettiramiz. Xo'sh, sog'lom odamda terlashligi. Xo'sh, terlash xususida endi ikki og'izimizda chuqurroq to'xtab o'tib ketamiz. Terlash o'zi nima? Terlash siz bilan bizga berilgan Alloh taoloning bir ne'mati. Allah Ta'ala insanda nihayette bir mükemmel kılıp yaratıp koydu. Şimdi insandaki haletler, cereyanlar, ısıqda terleşlik. Mesela kış şeraiti de peçke, ısıq, bir ısıqlık, atapiniyelerde terleşlik. Bu kandı terleş. Hoş. Kigingi terleşlikler, bahardaki terleşlik. Yazdaki terleşlik, küzdeki terleşlik. Bu terleşler hususu da bana iki ağızım, iki ağızımdan tohtap otup getirmemiz. Şimdi halette ki insanda Allah-u Teala nihayette bir mükemmel kılıp yarattı. Adi sağlam adamdı ıssıqda terleştiği. Bu kendi inerse. Bu ıssıqda terleştiği, bu yakşı madde elmeşinuvu tezlenedi. Kengisi, baharda terleştiği. Bahar, fasıl mene almıştı, kıyaş çıkış, seki seki mene insanlarda terleştik cereyanları başlanı yaptı. Yo, ne kanki katlık terleştik bu miydi sağlam adamda? Ne mege? Az yine başta kısmen terlep koyuşluyuk ya tanelerde az yine az yine'den ter çıkışlıyuk aletleri. Bunlar terleştik, bu sağlam adamda terleştik. Endi bu fasllarda ham haligi oldinlar men aytib o'tib ketilgan kasallarimizda terlashlik jarayonlari bo'ladi. Bu aytganimizdek bu kasallik terlashlar. Sog'lom odamda qisman terlashliklar bahor fasllarida. Endi Alloh taolo shunday qilib insonni mukammal yaratdiki, mana bizga beriladigan ne'matlar ham nihoyatda mukammal o'z o'rnida bo'lgan. Shunday holatdagi berilgan ne'matlar. Masalan, mana qishdan bahorga kistik. Birinchi pishadigan mevalarimiz, masalan, tut bo'ladigan bo'lsa, giloslar, pulpinoylar, o'sha payt, o'sha davrda bo'ladigan, pishib yetiladigan meva-chevalarimiz bo'ladigan bo'lsa, insonda tez hazm bo'ladi. Tez hazm bo'ladi. Su miqdori kam bo'ladi. Insonda unaqangi kuchli terlashlarni olib kelmaydi. Bular nihoyatda chiroyli holatda insonda o'tish, ya'ni qish sharoitidan yozga o'tish jarayonlarini chiroyli holatda amalga oshirib beradi. Endi qarangki, masalan, may oyidamiz deylik, biz O'zbekiston sharoitini gapirsak, may oyidamiz patpilyonka qilib tarvuz yetishtirdi. Xo'sh, biz haligi tarvuzdan bitta to'yib yesak nima bo'lamiz? Desa, bitta to'yib yesak ontarilamiz. Nimaga endi ontarilamiz ekan deilsa, bu shunday narsaki, tarvuzda bu inson Alloh taolo buni bekarga iyul, avgust oylarida pishadigan qilmadi. Nimaga deganda, bu insondagi yozgi terlash jarayonlariga to'g'ri keladi. Biz buni shoshilishli qilib, patpilyonka qilib, mayda yetishtirib olib yeganimizdan keyin nima bo'ladisa, bari saqlangan xronik kasalliklarni urib tashlaydi. Ha, insonda qattiq bosh og'riqlari, ichki kasalliklar, boshqa bo'la, yotib qolishlar, o'zini ko'tara olmay qolishlar. Ha, bu narsa terlar kasallik, ya'ni ter hisobida chiqib ketmayapti organizmdan. Sog'lom odamni ham yotqizib qo'yadi. O'shuning uchun Alloh taolo shunday chevarzotki, pishadigan meva-chevalarni ham o'zini vaqtida qilib qo'ydi. Demak, yozdagacha pishadigan mevalar, yozgacha pishadigan mevalar o'z o'rnidan nihoyatda o'rinlik. Nihoyatda o'rinlik. Endi o'tdik iyun oylari. Iyun oylari sekin uje boshlanyapti. Nima boshlanyapti desa, mana o'ringlar, o'shunga o'xshagan sekin-sekin sharaga kiradigan mevalar boshlanib ketyapti. Chiralik, ya'ni insonga organizmga quvvat bo'ladi, lekin suv miqdori kam o'shalarda. Iyul oyiga o'tishda bo'lsa, yoz oyi, may, iyun
Mende ila boldum. İyil götkende Huda haklese insanda organizmi iyunga iyulga yetib oldimi? Endi unda pishadigan mevalarimiz inson uchun nihoyatda foydali. Ya'ni suv miqdori ham ko'p. Xuddi iyul avgust oylarida insonda terlash, sog'lom odamda terlash jarayonlari sodir bo'ladi. Bunda pishadigan mevalarimiz noklar. Nok nihoyatda suvli meva, albatta xudo xohlasa yurakka yaxshilik quvvat bo'ladi. Shaftolilar inson asab tizimlarini ham nihoyatda bir chiroyli holatda ushlaydi. Organizm tozalanish, ichki, ich yurish sistemalari, ichak sistemalari, qon sistemalarini nihoyatda bir sokinlikka olib keladigan mevalardan biri hisoblanadi. Keyin qovun tarvuzlarimiz. Bular ham mana hoz iyul avgust oylarida pishib, bu ham insonning organizmi uchun nihoyatda foydali. Qaysi holat foydali deyiladigan bo'lsa, shunday holatki, o'zi birinchi aytgandaligi tarvuzlarni yetishtirganlarimiz ko'proq dori bilan, mineral o'g'itlar bilan, ya'ni haligi kimikatlar bilan o'shini tarvuz holatiga keltiradi. To iyul oyigacha ko'proq pishadigan tarvuzlarimiz iyun oyida ham ko'proq dorilar bilan. Insonda albatta sog'liq uchun ana qancha zarari bor ular. O'shuning uchun o'zini faslida, holatida, muddatida pishadigan meva eng yaxshi meva hisoblanadi. Endi qovun tarvuz. Endi uncha-muncha masalan kimlardir evazida zaharlanish, ya'ni kimikat orqasida nima qilingan tarvuzlarki ham 7 kun eng kami 7 kun miqdorida tarvuz qovunlar quyoshda turishlik bilan uncha-muncha ichidagi zaharli moddalari kesilib ketadi. Alloh taolo quyoshda siz bilan biz uchun shunaqangi bir ne'mat qilib berganki, qo'yaverasiz. Qarang, bizga xizmat qiladi. Tog'dagi qorlarni ham, yer ostidagi chuqurlikdagi qorlarni ham eritmaydi. U quyosh siz bilan bizga chiroyli xizmat qilib beradi. Shuncha mana quyosh tushgan joy siz bilan biz uchun namoz uchun jay namoz vazifasini bajaraveradi. Har qandaqasiga quyosh tushdimi, Xudo xohlasa quyosh bilan suv hamma yerda poklaydi. Endi quyoshni poklashliklarni siz bilan bizga bergan yana bitta Alloh taolo ne'mat afzalligi o'sha yeb ichadigan mahsulotlarimizni chiroyli holatda poklab berishligi. Endi o'sha iyul, avgust oylarida iste'mol qilingan tarvuz qovunlarda shunday holatki iyul avgust oyidagi tarvuz qovunlarda insonda terlash jarayonlari nihoyatda kuchli bo'ladi. Biz bunda qanday holatda terlaymiz? Nihoyatda chiroyli, go'zal holatda terlanadi. Boshida masalan terlashda insonda har xil holatlar chiqishligi. Lekin keyinchalik suv yesiz, ichasiz, bitta uxlab tursiz hamma yo'q uyigan suv. Bu qanday terlashdi desa, bu sog'lom odamni terlash hisoblanadi. Endi bunda bemalol tarvuz qovunini iste'mol qilishlik xudo xohlasa afzali bo'laveradi. Endi bitta narsani unutmaylik, konditsionerga ko'pchilik o'tirib olgan hozirgi kunda. Konditsioner bizni terlash jarayonlarimizda minusga olib ketib qo'yadigan narsa. Ba'zi odamlar kechasi yoki kunduzi kerak bo'lsa konditsionerli xonadan chiqmaydi. Lekin qovun tarvuzni mazza qilib iste'mol qiladi. Bu yomon narsa. Bu insonda saqlangan kasalliklarni urib tashlashga va kelajakda kasalliklar saqlanib qolishligiga sabab bo'ladi. O'shuning uchun bu narsaga ham nihoyatda bir ehtiyot bo'linadi, konditsioner. O'zini o'rnida bo'lsin konditsioner. Ma'lum darajada qisman ishlatishlikka xudo xohlasa biz tavsiya qilamiz. Doimiylikka tavsiya qilmaymiz. Shun bilan ham doimiy ishlatishligimiz bilan o'zimizdagi chiqib ketadigan modda almashinuvi bir yilda iyul avgust oylarida bo'lib bir yillik quvvatimizni chiroyli holatda, organizmimizni chiroyli holatda ushlab beradigan modda almashuvi, ya'ni terlash protsessini biz yo'qqa chiqarib yubormaylik konditsioner orqasida. O'shuning uchun xudo xohlasa iyul avgust terlashlari, sog'lom odam terlashlari, xudo xohlasa organizm har bitta hujayralarimiz uchun nihoyatda katta foyda qiladi. O'shuning uchun bu terlashlik siz bilan bizga berilgan
Allah Teala'nın bir nimet tellerçliği hesablanadı. İnşallah bu tellerçliği de Huda haklası insan hiç minusya gitmeydi. Fakat siz bilen biz ne kılamız? Maşını hazır etkenimiz diye halet otkizilinse inşallah abzalı bu durumda. Sorular var mı? Baktığımızda selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.